O'zbekiston milliy terma jamoasi joy olgan avtobus mana ketyapti. Oldida politsiyskiy ketyapti. Orqada yana bitta futbol federatsiyasining mutasaddi xodimlari soprovождениеda olib ketishyapti. Xudo xolasa hozir inshaalloh yana bir necha daqiqadan keyin Tehrondagi eng muhtasham mehmonxonalardan biri Ozodiy mehmonxonasiga borib joylashamiz. Hozir Matiz. Voy. Qani terma jamoamiz yigitlari taqlab o'tkazamiz. Ularni ko'ramiz. Qalasizlar? Bobur Abduxoliqov, Alisher Garipov, mana sizlar, yigitlar, sog' bo'lasizlar. Duoda bo'linglar. Duoda gap katta. Inshaalloh muzaffariyat biz tomonda bo'lsin. Azar duoda bo'linglar. Inshaalloh g'alaba va muzaffariyat O'zbekiston tomonida bo'lsin. Olg'a. Eronga kelib, mehmonxonaga joylashganimizdan o'sha xabar topdinglar mana. Mani xonamning tagida elektr stansiya bor ekan, o'zi ham bor. Qarang, tog'larda, tog' toshlarda. Tak, mayli. Keldik. Mana shu narsani chimadanni olgandim, chimadan uzdan. Mazzada. Eng orzuyimdagi, ya'ni o'rtasidan ham bo'linadi, отдельно ham bo'linadi. Voy dod. Meni jonlarim. Ekodrayda bildinglar, ya'ni bitta sepasiz bir haftaga. Faqat aptekadan so'raysiz. Bilib qo'yinglar. Ekodray ekologik toza, sog'liqni saqlash vazirligidan o'tgan mahsulot, antipreskran. Tirs sepasiz bir hafta toza yurasiz. Ustroborlar bildinglar. Mana eng katta bayrog'imni olib kelganman. Bayrog'im o'zim qozonim olib kelganman. Qani bayrog'i? Ya bismillah. Mana mana chamadon katta bayroq. Inshaalloh mana shu bayroqni o'yin kuni ko'taramiz. Va boyliklarimiz kelganlari, hamma narsalar va eng muhimi mana jigarlar. Shuni ko'rsatamiz nimalik. Buni ochamiz. Erondagi do'stlarimga olib keldim. Bir iynasini Qur'ondan ko'rib olsin. Osiyo kolbasa va go'sht mahsulotlari. Hamma narsa kelgan menda. Abdurahmon Fozilov bayvo yuradi. Har doim algi nima deydi, zarijonni yuradi. Shu uchun ko'ngil to'q qilinglar. Abdurahmon Fozilov har doim reklamaga olgan pulini ham oqlaydi va eng muhimi esdan chiqmasin. Hech qachon bu mag'rur narsani pul uchun vijdonini sotib sizlarga tavsiya qilmaydi. Tanlab eng zo'rini tavsiya qiladi. Qani ikkinchisini ochamizmi? Bismillah, mana ikkinchisi. Gol, bilasizlar, eng zo'r mojito va Papa Rich kofilarni o'zim olib kelganman, mazza qilib ichgan. Chunki men mana shu necha yoshga kirdim? Почти 50 ga kirib, 3 в 1 deb har xil kafe deganlarni ichib yurgan ekanman. Asl kofe 3 в 1 Papa Rich bo'ladi. Chunki butun dunyoda kofilarga ruxsat beradigan, litsenziya beradigan o'shaligi o'zini joyi bor ekan. Eng katta shu assotsiatsiyasi mana shu kofe degan yozuvga ruxsat bermas ekan. Har xil parashok, shakar, vkusovoy добавка, ta'm qo'shuvchi, rang qo'shuvchilarni ularda har xil kafe deb yozishlari mumkin. Bir bola kafe, bir narsa kafe. Haqiqiy kofega kofe deb yozdirar ekan. Orqadagi protsentlarni o'qisanglar, bitta deb bilib olasizlar. Demak, davom etamiz. Va mening boylik. Bismillah. Milliy mahsulot. Tadam! Shu narsani Amerikaga olib ketdim-u, jinni bo'lib qoldim borib. Agar bolalarga shuni olib berganingizda dadajon, ayajon, rahmat demasa,
mana aytdi deysizlar. Va Florida. Bu ikkalasi ham Crafers mahsuloti. Crafers kompaniyasi mahsuloti. Vafilni plombir va eng sevganim mana shu bo'ladi. Eng sevganim mana shu bo'ladi. Florida malinali. Yoqimli ishtaha Abdurahmon, iftorga 1 soat qoldi. 1 soatdan keyin buni hammasini stolga qo'yib, paqapaq qo'yib yuboramiz. Bu esa bizni qanaqamiz olmaydi. Osiyo kolbasa go'sht mahsulotlarimizni birdaniga ichida saryog'i bilan chiqadigan sardelkalar. Azar biz bu yerga 3 kun keldik. 3 kun biqin faqat o'zim xonamdan bo'ladi. Sog' bo'lasizlar. Buni sabablari bor. Eronga kelib hali birorta o'zbek qilmagan ishni qilmoqchiman. Mana shu millat tili bashnasi hisoblanar ekan. Juda ham baland, nechidir 100 metr va qarang bulutlar dash birlashib ketyapti. Mana shu tochkadan uncha-munchasi pastga kalla tashlashga jazm qila olmas ekan. Agar shu video 24 soat ichida 100 mingta like yig'a olsa, ana o'shani cho'qqisidan pastga qarab Abdurahmon Fazilov Eron poytaxti Tehronda kalla tashlaydi. Barchaga omad, yurakchani qizartiramiz, qani keling. Abdurahmon, maqtanib nima qilasan? Maqtamasdan o'zing jimgina yesang bo'lmasmidi? Mana o'sha. Rahmat ham yo'q. Rahmat. Mana o'sha. Rahmat. Bo'ldimi? Osh bo'lsin. Sizlar uchun yashayapti. Mana marketing. Soppa-sog', hech qanaqangi maket emas. Original mashina. O'ta qilib reklama qilib qo'yibdi. Molga kirishingiz bilan Eronda o'zini mahsuloti ekan. Mana. Bozorda ko'ksomsaga bo'ldi. Jag' deysizmi, boshqa narsa deysizmi, hammasini misarovkadan o'tkazib tayyor qilib sotyapti. Biz bularni milliy bozorga kirib kelyapmiz. Qulpnaylar kilosi taxminan 40 ming so'm ekan. 40 ming so'm Karl qulpnay. Bizda hozir bilmadim necha ming so'm. Asalni qaranglar. Asallar mana. Asallarning koni ekan ichkari. Yovoy asallari ham bor ekan, yovoy. Mana shu yovoy asal bo'ladi. Eron poytaxti Tehronda ko'rinishi azizlar, qaranglar. Vich uylar. Parkovkasi qayerda buni bilmaymiz, lekin yo'llarni boplab qo'yibdi. Svetofor deyarli yo'q desak ham bo'ladi. Svetoforlarni ko'rmadik. Xudo xolasa mana shu cho'qqidan bitta narsani amalga oshirdim. Inshaalloh ertaga videosini qo'yaman degan umiddaman. Duoda bo'lib turinglar. O'zbekiston milliy terma jamoasi Eronga qarshi Ozodiy stadionida maydonga tushadi va g'alaba va muvaffaqiyat biz tomonda bo'lsin. Olg'a O'zbekiston. Qolgani gapik. Dan hamma ishini tashab O'zbekiston terma jamoasi qo'llab-quvvatlagani kelgan. Olg'a O'zbekiston. Hozir internet yo'q, hech narsa yo'q, bir narsa desam bizga hozir hech narsa kerak. Hech narsa qiziq emas, faqat O'zbekiston qiziq deyapti inshaalloh. G'alaba bo'lsa bo'ldi. Endi bir porsiyadan shashlik zakaz qilgandik, onayni ham ko'rlar. 1, 2, 3, 4 kishi edi-ku buni. Endi nima bo'lishidan qat'iy nazar ana shunaqangi bitta paparich kofe bilan ichsangiz ketadi shu. Zo'r ketadi. Paparich bilib qo'yinglar. Har xil trivodnomlar bor, bir narsa kafe deydi-yu. Ularning ichida parashok bo'lar ekan, ximikat, kraska va har xil anaqa krasitel bo'lar ekanda. Haqiqiy kofeda albatta kofe deb o'zini yozar ekan. Original bo'lmasa bir narsa kafe bo'lar ekan. Bilib qo'yinglar. Original qo'shimcha qilib qo'ying. Lavt. Paparich, buni ich. خود وایساد %450 metr balandlik ko'tarilyapmiz. Voy onayni ham gir. Fikrimdan qaytyapman chotay. تموم شد رسیدیم یکی با تو از این بالادت کن توی هم Bismillah. بسم الله الرحمن الرحیم لاهی رو میده تو فقط کلات هم باید در تو جیبای کاپشن Xudo xolasa
nafaqat Tehronni, balki butun Eronning eng baland cho'qqisi. Krossovka 7 Saber, shim 7 Saber, futbolka 7 Saber, jaket 7 Saber, kepkamiz ham 7 Saber, naskimiz ham 7 Saber. Xudo xolasa, adrenalinda yomon ushlaymiz. آذری میذاره تو صحبت آذری هم ایرانی هم میفهمم. همه چی داریم همه چیزی دارم. بشین اینجا برگشت دور باشه پاشو برم Shunaqa gaplar. Olg'a O'zbekiston. Eronni eng baland cho'qqisidan sakrashga ketyapmiz. Kala. Kal bo'lar ekanmiz-da. Mana qaranglar, pas. Ya bismillah, la havla va la quvvata illa billah. Alhamdulillah. یه بابا شماره 5 میشماری 5 4 3 برو 2 دست باز Alhamdulillah. Zo'r. Xalos. Azar, men buni uddaladim. Eronni 450 metr balandlikdagi binosidan kalla qo'ydim azlar. Ana endi inshaalloh tepaga chiqamiz. Vale. اونو ولش کن من میچرخونم Vale. radar. این radar است. پلیس radar میزنه. دوربین میزند. چند ممکن 70 70 چند 80 80 mumkin shaharda ichida. 80 Tehrondamiz 80 mumkin ekan. Bizda-chi 60. Mayli. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. O'zbekistonda ham radar bor. Faqat har bir chorrahada bor. Sizlarda 100 kilometrda bitta turar ekan, bizda har bir chorrahada bor. Onnasini hamsin. Lekin bitta gap. Qanaqangi radar bo'lishidan qat'iy nazar, inshaalloh Neoline sizni albatta ogohlantiradi. Sal tezlashib ketsangiz ogohlantiradi. Avvalo umuman tez haydamang. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Siz oilangizga keraksiz. Ya subhanalloh, astag'firulloh. Hech kim o'zi ham eski mashina ekan, bechora. Hech avariya bo'lmasin. Magar hop kardas maybe. Uxlagan. Xobide. Borib baryer ko'ribdi. Ag'a, Inja chand kilometr است؟ 120 soat. 120 kilometr soat. Yo'l 120 kilometr ekan. Tezlik haydash bemalol mumkin ekan. Otobon Tehran فرودگاه امام خمینی. Airport امام خمینی. Bale. International. Bu yerda o'zi yangi mashinaning o'zi yo'q. Chunki bular sanksiyalar bor. Bir xilgalar aytadi, "Mana Eronda 200 so'm ekan 1 litr benzin 200 so'm ekan" deydi. Xafa bo'lmanglar, agar Eron O'zbekistondek mamlakat bo'lsa 20 ming so'm bo'lishga ham rozi edi bular benzin narxiga.